Eyntayn alaydı bir şunda bir güzel boğan bir uslup bade. O uslupның atılışı Tacikçe. Qarmaq addi, anılsak addi, lekin qo'lga gittarnab çağan degan qo'limiz qo'lashmay qoladi. Shuning uchun bu Tacikçe uslubni, biz Tacikning pas uslubini qanday urimiz degan eng avval o'ng qo'lni ko'ndirili. O'ng qo'lni avval dumboq urayli, gittarning ta'siri esilvanmay, dumboq urayli. Jihnasini shunda chiqara olamiz. Muşunu sındırıp alğandan keyin kalımızga eng avval o'ng qo'lni eng oddiy bo'lgan musholatni ko'ndirib olgandan keyin andikin ilib chaldan o'zgarsak bo'ladi. Chunki biz kalı sındırıp bo'ldik. Ma ahangni, ma ritmni demoqchi. Ahangni endi ilib chalganda kalı sındırımız. Ritmni biz mush dumboq orqali singdirib bo'ldik qalbimizga. Eng muhim shu ritm, dumta dumta. Mush ritm eng muhim. Bir xil ritmda ishtiklab ketmay, oslab qolmay, boshni oyoqimizdan ura olishimiz kerak. Dumta. Intayin oddiy. Avval ig'izimiz deymiz. Çoxum g'ingishimiz kerak. Har qanday bir narsa o'rgangan vaqtda çoxum g'ingishimiz kerak. Shu g'ingishganni qo'l bilan tang apmamiz. Dumta. Andiki bu tarix o'timiz. Bu mu erkin cuma? Üstüdeki 3 tane, çoxum 6 tane, 5 tane, 4 tane mariti bu hiç ilime deyin gap yo'qmi? Erkinlar milovatime bunu. Qo'lam qaysi tarix 10 kelsa Andiken flamingo şekildeki uruş uslubları var. Tacikçinin. Demek biz şu rumba. Asli ölçemlik atılışı rumba. Flamingo desek pek kang dayanış ifadalab turdi. Lekin biz şu flamingo deb ko'ngan go. Uygangandan boshlab shu ham eg'izga asali kelib qoladi ekan. Asli to'g'ri atılışı rumba. Flamingo qo'l o'lchamli kep bo'lgandan keyin andikin biz tojikcha oson ura olamiz. Oldidagi qissaskar chayon degan naqshini shu flamingo tayinib chiqadi-ku. Andikin mapasim bog'i flamingo tayinib chiqargan. Demak, shu rumba tayinib turib, shu uslub tayinib turib, biz nurg'ulon pasini chiqardik-ku. Demek Tacikçe uslubni şu rumbaga tayinib chiqara olamiz degan gap qo. Cho'qim shunga oldidagi flamingo darisini cho'qim tafsili qayta ko'rib, davomli zerikmay qilib berishimiz kerak. Gittar bo'lmay qolib qolsa, sirtilab qolib qolsa kelgusida ishtanning qushqiga men mushundan ma'atdim burun. Mush ovoz quloq singdi. İştana pushq qilatdim. Demek bizga sharoit ham kengri, niyatimiz chilla bo'ladigan bo'lsa, hech qanday bir narsa bizni to'sab bo'lmaydi o'rganishimizni. Tirishchanligimiz, qizg'inligimiz bilan bo'ladi ekan. Flamingo'ning yuzi kurda aşıyaptı-ku. Gittarning yuziga emas, tani yuziga. Yenik. Bu qo'l ko'ndiradigan mashq. Eng muhim ritm. Ritmni bilib olgandan keyin bu margiz ishtiklanib ketmaydi. Dumta. Andikin bunu taraqqiy qildirib yuziga ursa qildi. Baş parmak bilan ursaqni bo'laverdi. Qaysi aplik olsa, demak, eng avval asosini chiqarib olgandan keyin bu o'zgartish o'zimizga bog'liq. Qanday shaklda o'zgartimiz? Erkin chalimiz, ilibmi chalimiz, pasmurimiz, har xil shaklda urpaqimiz degandek.
naqshini qo'yish jarayonida andiken kalımız içildi bir qadar. Qaysi paslarni chilish o'zgarli kelib ketdi. Demek, naqshini qo'yish jarayonida shu jo'shqinlikqa cho'kib kiramiz. Shu jarayonda biz har xil usulni ishlatamiz. Bir xil pastga eslab olmaychi boshlayaq. Bir xil pastni chep tura olmay, har xil pastga o'zgartib boqamiz. Demak, shularning hammasining asosiy yanilishi rumba. Biz flamingo deb atab kelayotgan rumba urush uslubi. Hammasining asosi shu. Muşununga qo'l pishgandan keyin mushni biz har xil o'zgartib chala olamiz degan gap. Naqshining orasida, naqshining ichida biz bir xil pas eslab olmay, har xil shaklda o'zgartib boqamiz, yuzga urib boqamiz, yo tarning yuzga urib boqamiz, yoki barmoqni urib boqamiz deganga o'xshash har xil shaklni ishlatib boqamiz. Aniki bu tojik naqshlarniki akkord qismi kelsak, intayin oddiy. Çay içeyli çaydan da degan yerde şu afchon kuyni ochiq xalq kuylariga o'xshatib biroq holatda yapmamodu. Qolganda arliqda andikan. Ba'zimiz bekichik kuy kunishimiz mumkin, ba'zimiz bechon kuy kunishimiz mumkin. Bu erkin. Har qachon naqshini qo'yib chamaymiz-ku. O'zimiz ganjorimiz sayinib chalamiz-ku, naqshini qo'yib qo'ymay. Naqshini qo'yishga maqsad shuni ritmga tushish, ritmga ko'nish, shu udarga